Assalomu alaykum. Sizning so'rovlaringizga ma'lumotlar omborining bergan javobi har doim ham o'zingiz xohlaganingizdek bo'lavermaydi. Kelinglar ushbu darsimizda ularni qanday saralash haqida suhbatlashsak. Ushbu oddiygina misolda bizning ma'lumotlar omborimizda mahsulot jadvali bor. Aytaylik, oddiygina SQL so'rov yozib, mahsulot jadvalidan 3ta ustunni, izoh, narx va rang ustunlaridagi ma'lumotlarni ko'rmoqchi bo'laylik. Bu so'rov bizga jadvaldagi barcha qatorlarni ko'rsatadi. Chunki biz bu so'rovimizda hech qanday where qism, ya'ni filter ishlatmadik. Shunday qilib jadvalda 1000 qator bormi yoki million qatormi, xullas barchasi bu so'rovga javob bo'lib qaytadi. So'rovimiz asosida taqdim etilgan jadvalda hech qanday tartib bo'lmaydi. Ma'lumotlar qay tartibda kiritilgan bo'lsa, shundayligicha ko'rinadi. Lekin biz narxi eng qimmat mahsulotlarni ko'rmoqchi bo'lsak nima qilamiz? Joriy so'rovimizda ham eng qimmat mahsulotlarni ko'rish mumkin, lekin ayni holatda ularni oddiy ko'z bilan ajratib olish oson bo'lmaydi. Aslida biz SQL so'rov yordamida eng qimmatlarini, arzonroqlarini undan keyin va eng arzonlarini oxirida qilib saralab olish imkoniyatimiz ham bor. Buning uchun SQL so'rovining oxiriga from qismidan so'ng order by kalit so'zini yozishimiz kerak. Bu kalit so'z ikkita so'zni alohida qilib yozish orqali ifodalanadi. Davomiga esa qaysi ustun bo'yicha saralamoqchiligimizni ko'rsatishimiz kerak. Biz o'z misolimizda narx ustuni bo'yicha saralamoqchi bo'lganimiz uchun shu ustun nomini yozamiz. Bir lamsh holatda ushbu so'rovimiz shundayligicha qoldirilsa, natija narx bo'yicha o'sish tartibida bo'lib chiqadi. Ya'ni eng arzon mahsulotlar jadvalining avvalgi qatorlaridan, eng oxirgi qatorlaridan esa eng qimmat mahsulotlar o'rin oladi. Eng qimmatlarini avvalgi qatorlarga joylash uchun uni teskari tartibda, ya'ni kamayish tartibida saralashimiz kerak. Buning uchun so'rovimizning order by qismi yakuniga DESC, ya'ni deskni qo'shib qo'yishimiz kerak. Bu yerga ASC, ask deb yozish ham mumkin. Lekin u yozilmasa ham bir lamsh qiymat sifatida o'z-o'zidan qabul qilib olinadi. Endi bu so'rovimiz natijasidagi qatorlar soni avvalgisiniki bilan bir xil bo'lsa ham, eng qimmatlari bo'yicha kamayish tartibida ko'rinadi. Saralashda ko'pgina ustunlarni ham ishlatish mumkin. Mana bu misolimizda xodim jadvalidagi barcha ustun ma'lumotlarini ko'rishga oddiy so'rov yozilgan. Aytaylik, maoshi 1 milliondan ortiqlarini ko'rmoqchimiz. Chunki order by bilan where qismi qo'shib ham ishlatilishi mumkin. Endi order bydan keyin familiya, virgul, ismni yozamiz. Bu yerda deskni ham, askni ham ishlatmadik. Shuning uchun bu so'rov avtomatik ravishda bir lamsh qiymat bo'lmish askni oladi. Natija kelib chiqqanda qatorlar soni qancha bo'lishidan qat'iy nazar, birinchi bo'lib familiya bo'yicha, familiyalar bir xil bo'lgan joylarda esa ism bo'yicha tartiblanganligini ko'ramiz. Boshqa narsalar haqida xudo xohlasa keyingi darsimizda yana gaplashib davom etamiz. Ungacha esa xayr, salomat bo'linglar.